Zafarobod. Shukrullo O'zbekiston diyor bo'ragan bir mana shu so'mkadagi yaxshi adyal ustiga 50 ming so'm. Kenagasi Abdumannof hoji o'rtog'imiz, do'stimiz 50 so'm berdi. Rahmat. Abdumannof hojini taklifi bo'riga. Ve bo'riga talabgor bo'lsa chiqsin, o'z vesida bir talabgor chiqsin shu Farg'onalikka. Mana shu Abdumannof hojining 50 so'moni bir gilam. Ana Abdumannof hoji ishingizni tezlatdik. Azizlar, bitta taklif bo'lyapti. Kurash qizilsin deyapti, bitta taklif. Shu Boyovutlik Temir polvon bilan Isparalik Absalom polvonni bitta soling. Shuni kurashini ko'rayapti. Shu ma'qul bo'lsa. Va Temir bilan Absalom polvonni olib kelinglar. Ikkalasi kecha Chorvoqda olishgan. Ha, ko'plarni o'rnida qoldirgan, ikkalasi bitta olibdi yana. Taklif. Marhamat, shu Absalom bilan shu Temurni ham olib kelinglar bu yoqqa. Ikkalasi ham qaytmaydi. Temur Absalom, Temur Ispara, Temur O'zbekiston. Ha. Ha, Abdumutal bu yoqqa. Orqa qarayman, eski tulakda 5-yil bola mana shu. Obidali ham o'zimizni bola, Abdumannofning o'g'li. Bola berdi, lekin yosh. Ha, endi suyaysanda. Chiqding, orqadan chiqding-da. Ha? Bir serka, bir gilam, usti 200 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Obidali polvon Sarobi. Har zamonda hech kutilmagan natija ko'rsatadi bu ham. Har zamonda. Kecha Nijori bemish ko'rsatdi. Abdumannof o'rtog'imiz doktorning o'g'li. Ollaverdi yosh yigit, birinchi kursmi, ikkinchi kurs usti ber. Hali 20 ga kirgan yo'q lekin. Ha, barakallah. Qandingni. Barakalloh. Ajoyib kurash, obro'ni qarang. Botir Qurbonni farzandlarini niyati to'g'rida. Fayzulla aka qayoqdasiz? Qani Fayzulla aka? Jo'ralaringiz qani? Toshpo'lat hoji o'rtog'ingizmi? Ha, Otqoyim hoji tog'amiz, ularni chaqirib keling, o'rtani bir xo'sh ketsa qilasiz o'rtoqlaringiz bilan. Jo'ralaringiz bormi? O juda kam qoldi deb yotuvdi, ular chaqirib keling, o'rtani bir olaringizda. Ha. Ha, Samandar jiyan bor. Toshpo'lat rais bor, Oltiqoyim tog'a bor. Yana kim jo'ralaringizni aytsam? Hali ko'p yolg'iz qolganingiz yo'q. Ko'p qaltaklayvermang. Bir aylaning. Fayzulla akam bugun to'y beryapti. Ukasini to'yi. Botir Qurbon elga mana arvohlar shohid kezib yuribdi. Parvardigor. Qarang, katta polvonlar ustida bir ishlanglar. Chorvoqlik Umidjon polvon o'tiribdi. Husniddin polvon o'tiribdi. Haqiqatdan mana federatsiyaning raisi talab qilyapti. Ha. Akmal Jo'rayev Hojidan 50 so'm rahmat. Rahmat. Solimlarim yaxshi. Mayli Hasanboy federatsiya bir qani nima ko'ngildagi gaplar bo'lsa bir e'lon qiling, marhamat. Hot, o'tiring. Chapga chapga tur. Ikkalaga tadbirlar muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Mana shu Hoji akaga hadya qilgan insonlar bor ekan. Mana shu yerda Alisher Rahmonqulov $100, Rahmonqulov Eshqul $100, Rahmonqulov Aliqul 1200 somon, Mansurov Rahmatulloh Hoji $100, Rahmonqulov Elmurod $100, Rahmonqulov Komil 700 somon, Abdumannon ukasidan bir serka bir gilam, Jo'rayev Bahodir Hojidan bir serka, Bahrom sinfdoshlari 1987-yillarda 4 serka 10 gilam, Shokir kuyovi 3000 somon, Shokir kuyovidan 3000 somon, Sharofat opchasidan bir tilla uzuk, Guljohon qizidan bir tilla uzuk, Nigora qizidan bir tilla uzuk, Rasulberdi Hojidan bir serka, Jo'roqul oshna oshpazdan bir serka, Eshonqul oshnasidan bir serka, Shukurulla akasidan 1000 somon. Skori maydonga tushsin. Shukurulla akasidan 10 000 somon, Orziqul qudasidan 300 somon, Abdurasul akasidan 1 gilam 200 somon, Komil ukasidan 700 somon, G'iyos ukasidan 400 somon, Erkin akasidan 2500 somon, Mamatqulov Qahramondan 100 somon, Sabohat yengasidan 100 somon, Shoinov Akbardan bir serka, Shomirzayev Sharofdan bir serka, 90-yillarda tug'ilgan bolalardan 4 serka, Abdurayev Jobbor Hojidan 1 gilam 200 somon, Ravshan akasidan 200 somon, Sunnatulladan bir palat 50 somon ham. G'oybulla jo'rasidan 500 somon, Saydulla Jiyan O'zbekiston 300 somon, Baxtiyor Jiyandan 100 somon. Pardoy polvon O'roqlidan, Dilshod polvon Tursunboy Latifov O'zbekiston Tojikiston bir palas gilam 100 somon. Allohu akbar. Xayrulla Jiyandan 100 somon, Ixtiyor Jiyandan 300 somon, Nabi Raisdan harom bo'ldi degan og'zimdan gap chiqqani yo'q, hech chiqmaydi ham. Prosta Baxtiyor polvon men talabdan qayta olaman deyapti mana ochiqcha gap senga. Shu talab shu bo'lsanga. Men bunaqangi gapni gapirmayman. Chunki kecha haqiqiy halol kurash bo'lgan. Ahmadjon polvon halol to'g'risini aytgan, men uni ikki qilmayman. Hurmatsizlik qilmayman unga. Bugun Baxtiyor polvon talab qilyapti, bo'lsanga. Azizlar, bitta kurash olib bersin. Bitta qarsak bo'lsin agar ma'qul bo'lsa. Ishingga rivoj, sog'-omon bo'lgin. Umid kelganmi? Zaynobiddin dukasi Umid polvon. Hey, Umid polvon kelganmi Zaynobiddin dukasi? Kelgan bo'lsa aytinglar, shu bolam menga bir ko'rinish bersin. Kelmaganmi? Biz kurashni yuradigan tomonga yurgizamiz. Zaynobiddin kelganmi? Zaynobiddin bilan mana shu Behruz proletarlikning o'rtasiga bitta katta solib qo'yaman, ikkovini olib kelib oldimga. Zaynobiddin bilan Behruzni proletar bekalasini olib kelib bitta yaxshi solib qo'yaman. Abdulatif polvon O'zbekiston, Ozodbek polvon Nafaroch. Ikkalasiga bir palon.